بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الله تعالى چیکسیز حمد و سنالرمز بولسن. Hayotimizda yana bir bor muborak Ramazon oyiga yetkazdi. Bu oyni Alloh taolo hammamizga qutlug' va barakali aylasin. Bu muborak oyda barchalarimiz katta nasibalar bilan chiqmoqligimizni Alloh muyassar, muvaffaq aylasin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Allohumma barik lana fi Rajab va Sha'ban va ballig'na Ramazon deb duo qilardilar. Ikki oy oldin boshlardilar. Ey Allohim, bizga Rajab va Sha'bon oyini barakali qil va bizlarni Ramazon oyiga yetkaz deb duo qilib so'rar edilar. Ramazon oyiga Alloh taolo yetkazishini Rasululloh so'rar edilar. Bu bejiz emas. Bir muborak so'zlarda dedilar: Man fariha bi duhuli Ramazon harramallohu jasadahu ala niron. Kim Ramazon oyining kirishligi bilan farahmand bo'lsa, xursand bo'lsa, Alloh taolo uning jasadini otash va do'zaxga harom qildi dedilar. Ramazon oyi kirib kelishligi bilan mu'min musulmonlar xursandchiliklarini izhor qiladilar. Alloh taologa yetkazganligi uchun shukrona qiladilar va himmat kamarlarini bog'laydilar, amal qilishlikka o'tadilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom Ramazon oyi kirganda sahobalarni tabrik qilar edilar. U tabriklar bir qancha rivoyatlarda vorid bo'lgan. Ana shu rivoyatlardan biri Ubodat ibn Somit radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan. Payg'ambarimiz u tabriklarda shunday marhamat qildilar: Atakum Ramazon shahru baraka. Sizlarga Ramazon oyi kirib keldi. U baraka oyidir, dedilar. Haqiqatda Ramazon oyi barakotli oydir. Ramazon oyi ulug' ibodat, roza ado qilinadigan oy. Ramazon oyi kechalari mu'min musulmonlar nafil ibodatlarda qiyomul laylda o'tkazadigan oy. Ramazon oyi Qur'oni Karim nozil qilinishiga tanlangan oy, muborak oy hisoblanadi. Shu darajada barakaliki, Ramazon oyida bir mu'min musulmon bir nafil amal qilsa, boshqa oydagi qilingan farz amalning savobidek savobga erishadi. Kim Ramazon oyida bitta farz amalni qilsa, boshqa oylardagi 70 ta farz amalning savobiga erishadi. Ana shunday Alloh taolo barakali qilib qo'ygan. Payg'ambarimiz alayhissalom u tabriklarining davomida dedilar: Yaghshakumullohu fi. Ramazon oyida Alloh taolo sizlarni qamrab oladi. Qanday qamrab oladi? Fayunzilur rahma. Rahmatini nozil qiladi. Va yahuttul xatoya. Qilgan gunohlaringizni, xatolaringizni Alloh o'chiradi, kechiradi. Va yastajibu fihi ad-du'a. Unda sizlarni qilgan duolaringizni Alloh ijobat qiladi, qabul qiladi. Yandurullohu ila tanafusikum fi. Ramazon oyida sizlarni yaxshilikda qilgan musobaqalaringizga Alloh nazar soladi. Va yubahi bikum malaikatahu. Sizlarni malaikalariga Alloh, farishtalariga maqtaydi. Fa'arulloha min anfusikum khayra. Shuning uchun o'zingizdan siz Alloh taologa faqat yaxshi xislatlarni ko'rsating. Fa inna ash-shaqiyya man hurima fihi rahmatalloh. Shaqi odam, baxtsiz odam ana shu Ramazon oyida, muborak oyida, Allohning rahmati nozil bo'lib turgan oyida Allohning rahmatidan mahrum bo'lgan odamdir. Allohning rahmatiga sazovor bo'lmagan odam haqiqiy baxtsiz odam deydilar. Alloh taolo hammalarimizni baxtli bandalardan, saodatmand bandalardan qilsin. Bu oyda Allohning rahmatiga sazovor bo'lib, gunohlarimiz mag'fur, amallarimiz maqbul bo'lgan holatda muborak oyda chiqmoqligimizni Alloh hammamizga muvaffaq aylasin. Yana bir bor Alloh taolo bu oyni barchalarimizga qutlug', barakali, muborak, fayzli aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.